ilacım yok, hazır YouTube'ye çıkarışken mecbur bulup sizlerden yardım sorayım ben. Körgen bilgeler olsa iltimas. Tanigeler olsa uyda bo'lgan, abit kecha uyda bo'lgan, o'zim ham uyda edim. Osonimda bolalar bilan cho'milgani ketib, birga cho'milibdi. Keyin ular dalaga ketgan, men uyga ketdim deb chiqib ket, qaytib kelib uyga kelmadi. O'sha kundan beri yo'q. Agar biron yerda bo'lsa, qo'liga telefon tushib, meni ko'rib turgan bo'lsa, uyga qayt o'g'lim. Seni sog'indim. Kim suymagan dedasi qozoq dedi men uyda bo'lganman ukalari bilan dedasi ham kelib 23 kun turdilar natija bo'lmadi ketdilar ishlamasalar bo'lmaydi mana uy qulayotganmiz yo'q iman sababini endi kelsa o'zidan bilamiz-da, xudo xolasa. Men Ergashev Adiba Orbayina, Namangan viloyat 3 tumani Shaftali mahalla fuqarolar yig'inida yashayman. 9-sinfni bitirgan 15 yoshli farzandim Abduvahobov Muhammad Yusuf uydan besabab chiqib ketgan. Tuman ichki ishlar qidiruv bo'limiga berganman. Hiç qanday natija bo'lmayapti. Qidirdik. O'zimiz ham qarab turmay hamma bog'larga hamma yerda kechasi bilan qarindosh urug'lar bilan qidiryapmiz. Hech qanaqa natija bo'lmayapti. Respublika ichki ishlarga ham telefon qilib berdim. Navbatingiz kelishi bilan bolalarga chiqishadi. Aloqaga chiqishadi dedi. Hozir ulardan ham javob turibman. Bolamni yo'qolganiga 40 kun bo'ldi. 19-iyun kuni chiqib ketgan. Ilojim yo'q, hozir YouTube'ga chiqarishga majbur bo'lib sizlardan yordam so'rayman. Ko'rgan bilganlar bo'lsa iltimos. Taniganlar bo'lsa shu manzilga ichki ishlarga telefon qilib xabar berishlaringizni so'rayman. Hammaga rahmat, gruppalarga tarqatildi. Nomerim 94-li 029 84 86. Ko'rgan bilganlar bo'lsa, iltimos xabar beringlar. Qaydadir o'ynab yurgan bo'lsa, kimdikidadir ishlab yurgan bo'lsa, yolg'on gapirib qaydadir bo'lsa, ko'rgan bilganlar bo'lsa iltimos yerdan beringlar. Respublika ichki ishlar vazirligiga telefon qilsam, navbatingiz kelishi bilan bola aloqaga chiqib bog'lanadi deyishdi, ariza qabul qilib kompyuterga kirgizishdi. Hali menga telefon qilishgani yo'q. Ariza raqamgacha berishdi, yozib qo'ydim. Kerakli tashkilotlar, iltimos, menga bolam topilishida yordam beringlar. Ko'rgan bilganlar bo'lsa, qo'llaringdan kelgancha yordam beringlar. Oldindan hammaga rahmat.
telefon nömrüm 94 029 84 86 şu nömrge bu mesela içki işlerge telefon kılışlayınca soruyorum ben.